Hürmetli dostlar, 85 yıldan alıp Talyan garmon bilen jırlap yürüy başladım men. Baktigeysin Feride Kulaşova brigadasında işlegende Ufada büyük jiginin 40 yıllığına Talyan garmon beyremi uyuşturdular. Şundan indi garmon şejerçilerini izlep yürüy başladı bizning rejissör Fatih Hayrulis İhsanov degan kishi. Men xoromkadagina oynaydireyim başta. İki eretli garmonda indi. Qo'lan garmon tutda davay Talyanga kuş. Men shunday proyekt bar deb. Shundan indi olib xoromkaga bo'g'rak o'ynab jibarasi kelgani, barmoq ustuna barmoq minib ketdi, tezgina bo'lmay ekan u. Bunisi klavishniy deb atalab ekan, tegilar knopishniy. İkisi iki turli instrument. Mana akrinab öğrenige to'g'ri keldi. Endi o'kinmim. Qo'ya barsanda Talyanni olib keldimmi deb so'rashalar. Talyansız fan tugul endi ul deb tejribalar qo'yaversa. Menga rahat onday so'zlarni eshituvi. Shundan da babuqaylarimiz, atkelarimiz so'g'ishga ketganda jırlab ketgan, German jırida shunda kelib chiqdi, ishkartib so'zlar topib, ulu yoshdagi kishilardan, opalardan, abilardan mana shu German jıra uyushib ketdi. Ul ijara endi bik menga zo'r bo'laklar olirga yordam etdi. Endi mana o'zimizning yoqning tag'in Uram kuyi degan kuyi var. Bu kuyni endi oshda da jırlaylar edi, uramda da jırlaylar. Yigitlarni armiyaga uzatganda da jırlaylar, quchoqlashib, shulay uram aylanelar edi. Shu ijaraning bir ko'pdan sizga ijralab ko'rsataman. Bizning Shoron yoqlarindagina ijralana turgan jir endi bu.